Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Ko'rib turgan ko'zlaringizni 16 yasharli Abrorjon ukamiz kattalar bermaydigan narxda beraman deyapti. Videoda boshda suhbat qurganimiz. Bomba bo'ladi aka. Inshaalloh. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, qo'zi ishqibozlari, qo'chqor ishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'iga yetib kelganmiz. Ko'rib turganlaringizdek, o'sha 6 oylik, 7 oylik qo'zilarimiz kelgan ekan. Bularda narxi necha pul? Dastlabki qanaqa? Hammasini shu 16 yasharlik Abrorjon ukamizdan ma'lumot olamiz. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz Abrorjon? Charchab qolmayapsizmi? Yo'q aka, rahmat. Ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi. Bugungi videomiz nima bo'ladi? Bugun dahshat bo'ladi. Shuni hech kim qilmagan bunaqa video. Xudo xolasa. Xudo xolasa hech kim qilmagan. Yo, videoda bas, narx bo'lsin. Narxlar ham o'ta arzon. 200 ming, 300 mingdan shu beraman. Shu berasizmi? Shu beraman. Gap yo'q. Bo'lmasam bu qo'zilarimiz necha oylik bo'ldi? Qayerda qo'zilari bular? Bulardagi Tojikistondagi 6 oylik. Tojikistonni hisor zotidan 6 oylik qo'zilar. Bularni bo'ylari qancha chiqadi? Bularni bo'ylari 75, 70 shunaqa. 75, 70 plus. 70 plus. 70 plus deylik. Endi kilolariga taxminan to'xtaladigan bo'lsak, qanchani? Ukash, o'tta degin o'shanda, o'tta deb qo'chqor. O'sha olib chiqasini. Qochtiraman men o'shani. Olib chiqing, olib chiqing. Qo'yaverasiz. Va jonavormi, gazli qo'zini qarang. Uzunligini qaranglar. Kilolar necha kilo atrofida? Taxminan 35 da. 35 taxminan. 35. Mablari 40 kilodan yon verida chiqadi. Jigari mashinasi. Ha, shunaqa chiqadi bu. Katta. Ichida katta. Mana bu sariqlar 35 ta atrofida. Shunaqa 35. Kichkina bo'lganlar. Endi buni optim quyug'i, suyug'i bir joyga olishsa, son nechta dedi? Bular 10 ta. 10 ta. Bir pochka. Ha. Nech pulga berasiz? Hammasi bir joyga ketsa. Akalarimiz 2 million chiqarishyapti. Shunaqa chiqarishyapti. Lekin menda aka 18 dan beraman. Yo'q. Vesga qarab baqi, yilga qarab, nechinchi yilsiz? 2006. Ha, yilga qarab bering endi baqini, sal kelishtiring. 17 yarimdan beraman. 17 ammo, 1,750 mingdan, hammasini bir joyga. Ha, bir joyga olishsa shunaqa. Gap yo'q. Tanjonlik sol. Samarqandgacha dastlabkasi bor. Dastlabkani ham qo'yasiz. Bonusiga ikkala mashinalarichi. Bonusiga ham bor. Telefon qilishaversa bo'ldi. Telefon qilib berishsa, kelishib o'tib berasiz. O'tib beraman. Ikkala mashinalarni bonusga qilib berasizmi? Ha. Do'stlar, qo'zlarimizni ko'ryapsizlar. Juda chiroyli, haqiqatda. 1 million 750 dan. 750 ming so'm qilib berasiz. Musofirdan telefon qiladigan bo'lsa, musofirdan pensiyachilar telefon qilsa, undan ham o'tib beraman. 50 dan o'tamizmi? O'tib beraman. Shunaqa puli barakallilar, musofirdek akalarimiz telefon qilsa, undan ham o'tib beramiz. Tanjoning sog' bo'lsin, gap yo'q. Endi tanlab olishga qanday berasiz mana? Tanlab olishga 2 ta olaman desa. 18 dan tanlab olishaveradi. 18 dan tanlab olishaveradi. 18 dan. 1 800 000 dan katta kichik qilib tanlab olishaveradi. Orqadagi oxirida vobshe bomba bo'ladi. Nimaga bomba? Bonusi ham bor bitta. Qanaqa bonusi bor? Bonusi bor. 7 ta og'inga bitta tekin. Ya, gap yo'q. Bo'lsa oxirgacha ko'rishar ekan. Oxirgacha ko'rishaversin. Oxiri bitta bonusi bor. Hoy. Bo'lsa bu qo'zlarimiz qamaylik, bundan keyin partalar chiqaramiz. Keyin partaga chiqaramiz. Abrorjon, bu qo'zilarimizni men kichkina deb o'ylagandim, tashqariga chiqqandan keyin vobshe katta qo'zilar ekan-a bular. Bular ham zo'r, dahshat. Tonlari ham juda chiroyli ekan-da, kashtanlar, yaltalashini qara. Ham zo'r ta bular. 1, 2, 3, 4 ta. Toshkentlik akalarimiz so'radi, sariq qo'zilardan chiqarmayapsiz, do'stlar, mana 4 dona bor ekan sarig'idan ham. Ulgurib qolasizlar, chunki video chiqaryapmiz. Kommentariyga obunachilarimiz o'zi ham yozyapti. Tez tugab qoladi. Bizga ham telefon qilayotgan bo'lsalaringiz kerak. 1,5 soat, 2 soatda qo'zilar tugab qolyapti. Chunki narxda arzon-arzon berishyapti. O'sha arzonchilar, optimchilar yig'ilgan saroyda bizda, do'stlar. Bu qo'zilarimiz necha oylik? Bular 4,5, 5 oylik. 4,5 oylik, 5 oylik qo'zilar. Ha. Yemoqchiboqlari qanaqa bular? Sinab ko'rdik. Zo'r ekan. Qornini ham qarang, o'zi yemasa munchalik bo'lmaydi-yu. Olgan bunachilarimiz ham 10 kun sinab olishaveradi. Sinab olishaveradi, xotirjam. Gap yo'q. Nechta sog'liq, nechtasi qo'chqor? Bir dona sog'lig'i bor. Qani shunisi? Hozir. Bir dona sog'lig'i. Bir dona sog'lig'i. Ha, ichida bittasi bor-da, sog'lig'i. Ajat video qilib beraman. Bo'ldi, bo'ldi. Mana mana ulisa. Ha, mana shunisi sog'lig'i ekan, do'stlar. Gap yo'q. Qo'yib qo'li ham uzunda. Qo'yib olaring. Mana shunisi sog'liq. Endi bularni kelishadigan bo'lsa, Abrorjon bir martlarcha bir yana aytingchi-ku. 16 dan qilib beraman aka. 16 dan. 1,600 ming so'mdan. Bir kelishtiring endi obunachilarimizga bo'lsin. Kanalimizda mehmonmisiz? Mehmonman. O'zi hammaga savol berardim. Men sizga masalan savol bermayapman. Masalan, olgan obunachilarimizga aytgan qo'y boradi, to'g'rimi? Aytgan qo'y boradi aka, 100% boradi. Boshqa qo'ylar unaqa yolg'on aytdi, unaqa harom ish qilmaymiz aka. Tanjoning sog' bo'lsin, gap yo'q. Baraka olib beringlar, bering qo'lingizni. Baraka olsam baraka bo'ladi. Ha, qo'lni qisib. Tanjoning sog' bo'lsin. Endi o'tadigan xonalari bilan ayting. 15,5 dan qilaman. 1 million 550 mingdan. To'g'rilab qo'ysa bo'lmaydimi?
telefon qilsa, mayli 50 mingdan ham o'tib beraman. 1 million 500. Ha, 1 million 500 mingdan to'y tekis bo'ldi. Hammasi bir joyga. Tanlab olsachi. 16 dan. 1 million 600 ming simdan. Ha. Ya 50 ming qo'shing, nimaga 100 ming qo'shib olmang, tanlab olishga endi. Aslı bir xil. Bo'pti mayli 15 yarimdan. 1 million 550 ming simdan. Musofirdagilar telefon qiladigan bo'lsa 1 million 500dan tanlab olish uradimi? Tanlab musofirlar telefon qilaversin, tanlab olish uradi. Ya tanjon hisob bo'lsin. Bular ekan-a. Hoy. Endi dastavkalarga to'xtaladigan bo'lsak, dastavkani nechta olsa bepulga yetkazib berasiz? Samarqandgacha 5 ta. Samarqandgacha 5 ta. Vodiy bo'ylab bittaga ham. Vodiy bo'ylab bittalar. Samarqandga 5 ta olsa. Ha, 5 ta. Kamida 5 ta. Yetkazib beringlar, qaranglar. Uzunligini, tonlarini qaranglar, jonavorlar. Do'st emas, iloyim, hamma yana asqim qaray, ko'proq tumshuqlaridan. Juda ko'pchilik so'rab. Kallalari o'ta chiroyli. Hoy. Endi bularni bularga qaragandan ham kichkinalari bor, to'g'rimi? Pullar yengil, bonusi bor. Bonusi? Bonusi bor. Gap yo'q, ash bonuslarni ko'rsatamiz endi, bo'lmasam-a, bularni hammamizda do'stlar bonuslarni ko'rsatamiz. Bular sonini aytmadi, aytmoqchi. Bular soni 26 ta, 25 ta qo'chqar, bitta sog'lig'i bor. 26 dona. Bir dona sog'lig'i bor. 25 dona qo'chqor. Bo'ylariga to'xtalib o'tamiz. Bo'ylari o'sha 65, 70, o'sha atrofida. Uzunligi keladigan bo'lsa 75. Uzun qo'zlar ekan. Quloqlari keladigan bo'lsa quloqlari ham uzun-uzun, quloqlari butun ekan. Bo'lmasa bularni qamaymiz, keyingi partiyalarda ko'rsatamiz. Mana endi do'stlar, yana bitta partiyamizni ko'rsatamiz. Serxaridor deymiz-ku, xuddi o'shalar. Endi bulardan keyin umuman bombasi bo'ladi. Lekin hozirgilar bilan hech qancha tarqimas ekan. Qo'zlar ko'ryapsizlar. Bular soni nechta? Bular soni 10 ta. 10 dona bir pasga bitta obunachimizga. Nechtasi soliq, nechtasi qo'chqor? Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Gap yo'q. Endi buni bir obunachimiz oladigan bo'lsa, necha pulga berasiz endi bu qo'zlarni? Farhod aka, endi bunday gap. Aka, hozir siz o'tkazib olar ekansiz-da, hamma obunachilar o'ylar ekansiz-da siz. Shuning uchun aka, bitta aytaman. Necha pul chiqarishyapsiz qo'ylar akalarimiz? 1 million 500 ming, 1 million 450 ming o'shining atrofida qo'yilyapti bunaqalarga narx. Aka, 1 million 350 mingdan beraman. Dastavka Samarqandga qilib beraman. 1 million 350 ming. Bir joyga. Bir joyga. Martlik qilib siz ham shunaqa arzon aytdingizmi? Arzon. Men ham martlik qilaman, tortishmayman. Barakasini bersin. Bo'lar ekan-ku, yoshingizdan bashi zo'r ish qildingiz. Zo'r ancha muncha qilmagan gap. Bomba, aka. Gap yo'q. Barakasini bersin. Sensatsiya bo'ldi. Ana olmasam, Samarqandgacha dastavkasini yetkazib berasiz. Tanlab olishinichi. Tanlab olish ham shunaqa. Tanlab olish ham. Bashi bomba. Abrorjon tanib olinglar mana. Arzonchini olgan 2006 yilmisiz? 2006. 2006 yil bora mana do'stlar. Mardlarcha arzon qilib berdi. Yemoq ichmoqiga sinovlari bor. Bor. 10 kun sinov olish uradi. 10 kun sinovlari bor, gap yo'q. Endi bularni qamaylikda ichkarida eligi. Endi haqiqiy bombasiga keldi aka endi. Siz kutgan, hamma kutgan video keldi endi. Bo'lmasam o'shalar ko'rsatamizmi? Siz ko'rsatamiz. Gap yo'q. Aka, endi bonus joyini aytaymi? Aha. Mash sariq bor-ku. Aha. Sariq o'ta chiroyli qo'y, qarang. Mash sariq. Hammasini olganga-da. Aha. Shuni tekin. Bonusga qo'shib beraman. Bonusga qo'shib beraman. Nechta qo'yib olasiz? Nechta olish kerak? 50 53 ta. 53 tani olganga mana bitta qo'zi bonusga bepul ketaveradi. Bepul ketaveradi. Juni olinmaganlar ham bor, uni olishyapti hozir. Ha, juni olinmaganlarga qo'shib berilaveradi. Gap yo'q. Yunga olinmagani bor ekan do'stlar, mashinalar partiyasidan da ular ham, to'g'rimi? Yunga olinmagan 7 ta, o'sha 7 tani biriga olib qo'yishsa, buni qo'shib beramiz aka. Ana bo'lmasam. 7 tani olsa buni qo'shib beramiz. Buni qo'shib beramiz. Hammasini olishsa ham qo'shib beramiz buni. Ana bo'lmasam, bonusiga bo'lib ketdi-yu bag'a. Tanjoning sog' bo'lsin. Mart bo'lsangiz, yoshlikdan mart bo'ling. Gap aka. Mana do'stlar, Abrorjon akamizga rahmat aytamiz. Narxni ko'rasizlar, video chiqarar ekanmizda solishtirib ko'raverasizlar. Juda arzon aytyaptilar. Juda arzon emas, elga qaraganda 50 mingdan arzon aytdilar. Abrorjon, barakasini bersin. Doimo tanjoning sog' bo'lsin. Manzilni eslatib qo'yamiz. Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, arzonchilar, o'rtimchilar deyiladi. Saroy qishlog'ida.